Mana iftorlik qiladiganlar. Vashim mana iftorga aytmaydilar. O'zidan uchun bilib olinglar. Umuman aytmayman. Aytmang iftorga. İftarda harajat şekilde kambag'allarga olib kirib beringlar. Agar bir plan o'xshab qolsa, buni yig'ib turib tarqatib berib yuboramiz. O'tgan yil ham qilingan. Ularga iftorlik qilib bersa, bir donaga iftorlik qilib bersa, jannatga kiradi deganlar. Mana qilib bering, yana qayta aytaman. To'qqa qilib bersangiz ham iftorlik savobini olasiz, lekin qiynalgan, muhtoj ehtiyoji bor odamlarga qilib bersangiz ko'proq savob olasiz, yaxshiroq savob olasiz. Shuning uchun iftorlik masalasida o'zi ko'rib turibsizlar, hozir esimga tushib ketib qoldi. Iftorlik xuddi musobaqaga o'xshab qoldi. Kerak bo'lsa to'yxonalarda iftorlik qilib berayotganlar. Bu buna narsa emas bu. İftorlikni faqat chaqirib yedirsin degan joyi yo'qda. Beringlar.